12 bo'lsin, keyin yeysan. Yosh bo'lamanmi sizga? Xotin. 12 bo'lsin keyin. Bo'ldi, bo'ldi, mana zo'r uchadi. Ey, Uni qarang, zo'r narsa bo'lgan. Ey, ey, yoshing 25 ga kirgan. Mani o'g'lim bilan o'tirsan sen. O'tinni shashlik qilish kerak, ko'mirni qizdir. Menga ber, chop. Ey. Adaringga la'nat, bu qo'pqonga qo'ygan nonlarimni yeb ketdi. Qanaqa sichqon bu? Qo'shninikimi deyman. Kelin, choy damladim. Podvaldan kompotlarni olib chiqing. Olib keldim, oyijon. Uyda yolg'iz boshlanmadimi? Buncha chiroyli bular kim qildi? Men qildim. Yo'qali o'tinni ko'mir taxlay. Xonangdan topib oldim, qanaqa disk bu? Bu ana Rembo diski, Remboniki. Rembo bo'lsa ol, men ko'rmayman. Rembo bo'lsa men ko'raman, jinni voy. Alo. Ha, Bahodir. Kechasi chiqamiz 12 ga qishloqqa? Alo. Shashligimiz ja shashlik. O'ynama, o'ynama, hozir yotgan joyingda siyib qo'yasan keyin. Bundoq qilsangiz 2006 bo'ladi ana. Hozir 2008-yil-ku. Shu 8 ni qilsam bo'ladi. Mana bundoq qilsam 6-8 bo'ladi mana. Ana. Soat 12 ga qushni kelib bo'ling boshlar ekan. Tabriklayman, kelinglar. Ey, voy, menga qaralaring, yig'ishtirlaring shu narsalaring, shashlik so'qib qoladi, ollaring shashlik, ollaring. San to'xta. Ana mollarga yem berganmisan? Esimdan chiqdi, dada. Dur, bor yem berib kel. Biz olib turamiz ungacha. Qo'shni rahmat, ertalab chiqarib beraman. Kulinglar, rasmga tushiraman. Kechagidek yodimda bari, armonlari qiynab o'tadi.